Ko'p yashang. Bo'ldi, o'tiring. Bolam ketdimi, Asilbek bolam ishga? Ha, ketdi xolajon. Endi o'tiring, man sizda gapim bor. Endi bugundan boshlab bu uy sizni uyingiz hisoblanadi. Mani aytganim yetgan bo'ladi, tushundingizmi? Ertalabdan voqli 4dan turasiz. Hamma yoqni chinniyu chiroq qilasiz. Tushundingiz? Choylarni tayyorlaysiz, kashalarni pishirasiz. Keyin obedgacha ovqat qilsangiz go'sht kamroq soling. Tushundingizmi? Muzdek ichmang, kasal bo'lib qolib tan dori darmon tashib yurmang. Bizani rasxodga qo'ymang. Telefon ishlatmaysiz. Tushundingizmi? Telefoningizni qo'yib qo'ying, ishlatmaysiz telefon. Onangizdan kelgan 1-2 oyda bir marta borasiz. Hadeb boravermaysiz, ruxsat bermayman. Keyin o'g'lim bilan o'zinglarcha bir ishlar qilib, mandan beruxsat ketmang tag'in. Tushundingizmi? Opajon. Mandan beruxsat ish qilmang. Kechqurun kech yotasiz judayam. Ertalab vohli turasiz hammadan oldin. Keyin har kunicha mani massaj qilib qo'ying. Tushundingizmi? Bu yerdacha erkalanib ketmang. Tushundingiz? Kechqurun har kuni massaj qilib, kechroq 12, 1, 2 da uxlasangiz ham bo'ladi. Siz vohli turing. Vohli turib qatlama qiling, kasha pishiring. Tushundingizmi? Xullas, siz bir quldek misoli gapsiz. Tushundingiz?